Taniylikmi? Aylantiraman deyapti. Qo'yvor echkini. 27 14. Короче, Bugun sovuq cho'ta. Reportaj bermaydi. Paxta законный do'stlar. Законный, lekin sovuq. Terish kerak. Terish kerak. Aytish kerak, aytish kerak deylar. 180 ming oylik bergan. Oq narsani qadriga yetish. Kelmagan bolalar kelsa Dam olish kerak bo'ldi. Ketaylik. Boshqa gap kerak emas. Bo'ldi, tushadilar. Makronini ozgina qo'ysin bilan. Jamolni olib kelib olib qo'ying. Просто видео у нас. O'sha videoni-da, shuni. Pahlavon tomonga yurgan. Farg'ona plani qachon to'lar ekan? Farg'ona bilan to'l bola. Ana Zindijon to'lib ketdi. Bo'ldi mana planlar. Ro'zixon yaxshilab qarang. Mana qarang, ey Ro'zixon. Qarab qo'ying. Avval bizga qaytamiz degan. Ya, bo'ladi endi. Xotoni. O'tiring Ro'zixon. Paxtaga o'tiring, paxtaga. Kamerami nima bu? Andijonliklar video. Andijonlik Sharg'on. Kontrada o'qityapti, bu yerda janjal. Ana ololmaydi. Kontrada o'qityapti bular. Budjetdan naqd pul 5 ming ta. Bittasi o'qityapti bular. Budjetdan bari birinchi stipendiya olgan u. Borib. Agar kontrada bo'lsa bular turmaydi albatta. Kontrada o'ylamaganmiz, shu pulni ololmasizlar. To'ppa kontrada o'ylab yonimizda tushib olsin bizga yuqori. Besh o'qisam kontraktlar puli ko'payaversa bizlar Uning uchun paxtani qo'yishtirish kerak bizga. Ko'proq paxta qo'yish kerak. Unaqa emas. Uning uchun byudjetga kirish kerak edi. Sizlar kiringlar, biz kirmadik-da, o'shaning uchun. Sizlar ham o'zlaringizlar o'shaning uchun. Ligota bor, endi buni bilan kirmasak uyatda agar. Qanaqa ligota? Yeb boradi. Ligota. Kiradi, kiradi. Teshikdan o'tardi, bo'ldi men kirdim derdi. Nari eshidan chiqib, Yana.